Mana aziz tomoshabin, bir oz reklama tanaffuslaridan so'ng yana e'tiboringiz markazida intervaqtda namoyonmiz. Eslatib o'tsam, bugungi mehmonimiz sehr go'yo ovoz sohibi bo'lgan O'zgenboy Elamxonov. Ayni palada bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz uchun navbatdagi ashulangiz. Ha. O'zim yaxshi ko'rib aytadigan bir qo'shig'im bor. Buni ham muxlislari ko'p, umidim qoldi degi. Shuni ijro qilib beraman. Avval bu qo'shiqni tinglaymiz, ana undan so'ng esa aynan bu qo'shiq borasida suhbat o'tamiz. Marhamat, qarshi oling. Eskan sabahlarda umidim qoldi. Kuylanmagan navolarda umidim qoldi. Tongda eskan sabahlarda umidim qoldi. Kuylanmagan navolarda umidim qoldi. Hech xayoldan ketmas sening o'tli nigohing. Ko'zingdagi ma'nolarda umidim qoldi. Ko'zingdagi ma'nolarda umidim qoldi. Hech xayoldan ketmas sening o'tli nigohing. Dilga tushgan o't gulhanni o'chirolmasman. Yo qalbingda ishq g'ulchasin ochirolmasman. Pinhon yonib yo o'zimni kechirolmasman. Yurak chertgan sadolarda umidim qoldi. Chirtgan sadolarda umidim qoldi. Sokin hayol iqboldir pokiza hislar. Saqlab mehr, saqlab vafo qalb seni istar. Muhabbatim oshkor etar
bisabr ko'zlaring yuzingdagi jilolarda umidim qoldi yuzingdagi jilolarda umidim qoldi umidim qoldi tabassum tark etmasin haqiqatan aziz tomoshabin aynan mana shu tarona sizlarni ham befarq qoldirmadi degan umiddaman men kabi aynan mana shu taronani ashulani matnlarga e'tibor berdim to'g'ridan aytsam men sizga kuylamagan navolardan umidim qoldi juda chiroyli chiqqan buni o'zbekistonda o'zbekiston xizmat ko'rsatgan artist maqom ansamblida chaychi bo'lib yurgan buni bastakori shu Ahmadjon Dadayev degan san'atkor shu qo'shiqda qilgan shuni havas qilib shunga o'rganganman shu qo'shiqni va menga ham yoqadi deb ta'kidlab o'tgansiz bu savolni bejiz bermadim kuylanmagan navolarimdan umidim qoldi demak aynan sizda kuylanmagan navolaringizdan umid qolishi ham bo'ladi bo'lib turadimi endi aytilmagan qo'shiqlar ko'p aytolmagan qo'shiqlar ko'p aytishga harakat qilib lekin shu yuzaga chiqara olmagan shu narsalar nazarda tutilgan bo'lsa kerak deb o'ylayman lekin harakat qilsangiz siz umid qilgan tarnlarni ham ijro qila olasiz albatta albatta harakatga bog'liq va yana bir matni menga ham yoqdi sevgi sevgi bilamizki semiz arvoq bo'yi past baland hattoki yosh tanlamaydi sevgidan ham umidim qoldi hozir shu ana shu yosh tanlamaydi deganingizga bir esimga tushib ketdi rahmatlik mana G'anijon aka Xolmatov degan shoirimiz bo'lgan oxiratlari obod bo'lsin bir qancha yillar burun bir O'z sadosi gazetasiga bir she'ri chiqib qolgan ekan shu she'rni qo'limga olsam juda chiroyli qo'shiq bo'ladi degan shuni qo'shiq qilganman hozirgi sizga yoshga to'g'ri keladi degan so'zlari bor tanlamaydi degan shu narsa ichida bor ko'ngil keling bo'lmasa aynan mazkur taronani ham muxlislarimizga arvon qilamiz marhamat sevgi yosh tanlamas nima uchun tinglab bilib olamiz mazkur taronani mug'anniy g'azali bilan toshlar sinar boshimni toshga ursam toshlar sinar bir zolim qizi ko'zlarimdan yoshlar sinar men boshimni toshga ursam toshlar sinar bir zolim qizi ko'zlarimdan yoshlar sinar ishq yo'liga kirgan bo'lsang kuyma ko'nglim ishq yo'liga kirgan bo'lsang kuyma ko'nglim oshiqlarin qiynab qalam qoshlar sinar oshiqlarin qiynab qalam qoshlar sinar olma yuzga oshiqligim yor bilsa-di vaslingizni izlab keldik bir bo'lsa-di olma yuzga oshiqligim yor bilsa-di vaslingizni izlab keldik bir bo'lsa-di g'amzalaru ishva bilan bag'rim yoqib tashlab ketmang olasiz-da bir bo'lsa-di g'amzalaru ishva bilan bag'rim yoqib tashlab ketmang olasiz-da bir bo'lsa-di
yatıp dürüsel yer tarak Şündel mikin bağırım yeni seltil kerak Allah sizni yaratıp dürüsel yer kerak Şündel mikin bağırım yeni seltil kerak Aşığınız 50 yaştan ötkezmezden Tuğulsanız bulardı ki sel irtarak Muğannini 30 yaştan ötkezmezden Tuğulsanız bulardı ki sel irtarak Men başımı taşka uğursam taşlar sınar Bir zalim kızı közlerimden yaşlar sanar, ey yaşlar sanar. Rahmat, hakikaten ciddiyem hazırlanan dostlar. Ona ikan. Bu, aynı bana şükürdü. Maşkur taranındaki hem sözler denge. Matanında iyi sözler yok bu oldu. Aşık İngiliz'ne kıynam 50 yaştan ötkezmezden bolardı ki. Tugulsengiz. Sal ertaroq. Sal ertaroq. Aynı maşkur koşuğundan. Özgen bu ayı kim için bakışladınız? Bu sır bo'lib qolsin. Haqiqatan sizga yosh va oriq semas rang tanlamas. Sev sevgan qallar hamisha murodlariga yetsin ilohim. San'atkorlar esa hamisha ularning xizmatida bo'lsa. Va o'zgan bo'y aka yana bir savol bermoqchiman. Avvallari bobojonam aytardilar. Biz davrda kolonkalar bo'lmasdi. Misol tariqasida Tavakkal Qodirov kelsa ham o'zini jonli ohangi bilan butun zaldagi insonlarni jalb qilgan qo'shiqlari bilan. Va shu tariqa siz ham mana shunday holatlarga tushib qolganmisiz va butun zalni o'zingizni mana sirdoshingiz turibdi, chap qo'lingizda to'g'ringiz va do'stingiz chalayotgan doira orqali jalb qilib olganmisiz va hozirgi yoshlarimiz mana shu mashaqqatli ishni uddalay oladimi sizning nazaringizda? Uddalay olmaydi desam xato ketgan bo'laman. Uddalaydiganlar ham bor yoshlarda. Yaxshi san'at soz solib aytadiganlar ham bor. Endi har xil holat bo'lib qoladi-da. Bu texnika ba'zi bir yerda ishlamay qolishi mumkin. Shu vaziyatdan chiqib ketish kerak. U qachon svet yonadi, svet o'chib qolishi mumkin. Svet yonadi, bu odamlar kutib o'tiradi. Siz san'atingiz bormi? Qo'ldan kelgancha svet o'chib qoladimi? Apparat ishlamay qoladimi? Boshqa bo'lganda odamlarni zeriktirmaslikka harakat qilish kerak. Qo'ldan kelgandan keyin jonli ijroda davrani olib ketish kerak. Bu kutib o'tirish kerak. Mana shunday holatlar sizda bo'lgan. Bo'lgan bunaqa holatlar. Svet sahnada konsert bo'layotgan paytda svetimiz ham o'chib qolgan. Shu paytda yana kelgan ko'proq atrofdagilarimiz bizdan boshqa chiqayotgan qatnashuvchilar shu disklar bilan chiqayotgan taxt to'xtadi, majbur bo'ldik. Yana kelgan biz chiqishimizga odamlar o'tiribdiz. Konsert ko'rgani kelgan. Endi tek qo'yib bersangiz yana bo'lmaydi. Chiqib turib shu soz bilan, tor bilan, doira bilan odamlarda svet yongincha or jalb qilib 15-20 minut o'tirgan. Ana onda svet yo'q bo'lsa ham sahnada haligi taraqa turib oshiqcha shovqin sirollardan odamlarning miyasi ham charcha dam olar ekan. Sahnada o'sha zalda qancha odam bo'lgan bo'lsa, shular churq etmasdan apparat ishlamagan, mikrofon yo'q, svet yo'q, eshitib o'tirishgan. 20 minut, 25 minut shunaqa holatlar bo'lgan. Va qarangki, mana shu qo'shiqlaringizni kuylash jarayonida muxlislaringiz tomonidan qarshi olingan va sizga atalgan samimiy qarsaklar sizni qanday bir his-hayajonlarni sezishga majbur qildi? Endi albatta aytgan qo'shig'ingiz tinglovchilarga, muxlislarga yetib borsa, ular yaxshi qabul qilib, "Ey rahmat, otangga rahmat" deb qo'ysa, bundan oshiqcha sizga baxt yo'q bo'lsa kerak, yo'q san'atkor uchun.